payg'ambarimizning umumiy tavsifi u o'rtacha bo'yli edi uning terisi oq va sariq qorasida edi uning sochlari to'lqinlangan edi bashorat unga 40 yoshida keldi u 13 uch yil makkada yashadi u madinada 10 yil yashadi u 63 yoshida vafot etdiva etdi u keng yelkali edi uning bo'yinlari keng edi uning ko'zlari keng va katta yup edi u tez yurardi uning to'piqlari yupqa edi payg'ambarimiz muhri u orqa tomonida o'ng yelkasiga yaqin edi muhr tugmachaga o'xshardi payg'ambarimizning sochlari sochlari quloqlariga yetdi sochlari quloqlarining yumshog'iga ustiga tushdi sochlari yelkasiga tushdi sochlarini tarab oldi hayotida faqat bir marta xoch paytida sochini oldi xotini sochlarini tarab qo'yardi u ularni o'ng tomondan tarashni yaxshi ko'rardi sochlarini yoki soqolini bo'yamadi uning boshida taxminan 20 yigirmata gulrang sochi bor edi payg'ambarimiz kiyimlari uning eng sevimli libosi kimis edi kundalik kiyimlar rida va isar edi u ko'ylagida yuqori tugmachalarni mahkamlamadi u oq kiyimlarni yaxshi ko'rardi uning isari to'piqlaridan pastga tushmadi u tizzadan paypoq kiygan edi ikki to'rda shippagi bor edi u barmoqlar orasiga suqilardi rasulullohning uzuklari uzuk kumushdan yasalgan toshlarsiz unda yozilgan alloh rasul muhammad u o'ng va chap qo'llarida uzuk taqib yurardi payg'ambarimiz turar joylari ikkala qo'lini tizzalariga qo'yib o'tirardi u oyoqlarini orqaga qilib yotardi u chap tomoni bilan yostiqqa suyanardi payg'ambarimiz nonlari u arpadan non yer edi bir kun non yerdi ikkinchi kuni och yurar edi qayta qilingan undan non yemadi yumshoq non yemadi u dasturxonda ovqatlanmadi balki bolda ovqatlandi payg'ambarimiz qo'shib yeydigan narsalari u nonni sirka ichiga botirdi nonni tuzga botirdi u nonni zaytun non moyiga botirdi u shirinliklar va asalni yaxshi ko'rardi u qo'yning yelki go'shtini yaxshi ko'rardi payg'ambarimiz sevgan mevalari u xurmo bilan botirinni yaxshi ko'rardi u xurmolar bilan tarvuzni yaxshi ko'rardi u qovunni xurmo bilan yeyishni yaxshi ko'rardi payg'ambarimiz ichgan ichimliklari u yog'och idishdan ichar edi u o'tirganda ichdi işte. ba'zida tik turib ba'zida tomoqdan ichardi u bir vaqtning o'zida 3 tadan ko'proq yutardi rasululloh ishlatgan tutatqisi u doimo xushbo'y tutatqini ishlatgan va u doimo ishlatgan biror narsa hadiya qilinsa hech qachon rad etmagan payg'ambarimizning hazillari haqiqatdan hazillashardi tez tez hazil qilishardi payg'ambarimizning vafoti oltmish uch yoshida vafot etdi dushanba kuni vafot etdi chorshanba kuni dafn qilindi oshaning uyida vafot etdi oshaning qo'llarida o'ldilar u o'lish azobini boshdan kechirdi u lahda dafn qilindi adduho paytida o'ldi ali tanasini yuvdi uchta kafanga o'ralgan uman ba shamoil al nabiyning imom at-Tirmiziy kitobi